Istamaganga yor bo'lding. Kechagina qo'ynimdagi janonam, bugun kimning qo'llarida xor bo'lding? Sevdim desam sevgimga sen ishonmay, bugun mana sevmaganga yor bo'lding. Aytgil do'stim, uning dardi pulmidi yoki quchoq quchoq atir gulmidi? Zor zor yig'lab Ayirsa beraman. Shu uchun ot polvonjonlar, ayirib xohlagani zotni olavering. Men qarshi emasman. Sizlar uchun shu zot chiqargan domlalar. O'zini ko'nglidan. Keling. Qodirboy, keling. Assalomu alaykum. Hurmatli palvonlar, otbozlar, aziz insonlar, qishloqdoshlar. Mana bugun ustozimiz Ahmad aka bir chiroyli to'y beryapti. To'ylari chiroyli o'tsin. To'y bilan nevaralarimiz elga, xalqqa xizmat qilgan ajoyib insonlar bo'lsin. Ko'pkari ham sog' salomat, amin. Allohu akbar. Mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun Azomovlar domlamiz to'y beryapti. To'y yaxshi o'tsin, to'y davomli bo'lsin. Nasib bo'lsa mana shu yigitchalarim bu vosita oliy ma'lumotli pedagoglar bo'lsin. To'y davomli bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bakallam omading. Rahmat. Sog' bo'linglar. Taka yergami yigitlar? Ol to'y egasi nomidan bir sarga 200 ming so'm puling bor, yakkala qo'yib olasan. To'y egasi Ahmad buvamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakkalab ko'rsatib olasan polvonjon. Yakka yakka qilib ayiraversan. 200 ming so'm pul, bir ulog'ing bor. Yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egasi nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirib olasan. Qara, takam ko'tarilib qo'yaverasan, qo'yaverasan polvonjon, qo'yaverasan. Bo'ldi, tayinlab qo'y. Bo'ldi, tayinlab qo'y. Asl nomidan aytilgan 200 ming so'm pul bir uloqdi. Sharsabizdan Ibrohim polvon, ot o'zimizni o'rta daradan Rasul bobomizni chin to'g'risi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin polvon. Bitta qarsak bo'lsin muxlislar. Bitta. Ol Jamshid polvonni nomidan, ol Azimov Juma hoji bobomiz nomidan 150 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yib olasan. Nishondan Azimov Juma hoji bobomizdan 150 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Ol 150 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Alqil bo'lsin nomidan 150 ming so'm puling bor. 300 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvon. Mahkamlab jo'natib olasan. 300 ming so'm puling bor. Yakkalaysan. Takam surudovda. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Mahkamlab jo'natasan. Qo'yaverasan. Mahkamlab jo'natasan. Taka surdovda qoldi takam joyida. Qani taka surdovda, yakkalab ko'rsatasan, Komil Oligud. Mahkamlab jo'nat polvonjon. Kalta taylab qo'yini ko'tarma. Mahkamlab jo'natasan. To'ychi polvon mikrofonni oldi keling boy bo'lib. Mahkamlab jo'natasan Komil Oldigud. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Mahkamlab jo'natasan. Qo'yaverasan polvon. Qo'yaverasan. Komil agar taka tushib qolsa savr qilib kelasan. Mahkamlab jo'natasan. Komil Oldigud men ko'rinmay qoldi. Kel polvon. Taylab qo'y Nurbek bo'ldi. Bostir. Chipta ber Shuhrat. Azimov Aliqil buva nomidan aytilgan 150 ming so'm pul, Azim Jumanazar nomidan aytilgan 150 ming, jami 300 ming so'm pulda. Obrovondan Aktam polvon, ot qishliqdan Toshbolta savdogari raketasi bilan yakka qilib omadini bersin polvon. Bostir chavog'an. Taka yergami? Ol Azim Mahmud doktor nomidan 100 ming bir joynamoz. Azim Botir akamizdan 100 ming so'm pul, bir servis, bir to'ning bor. 200 ming so'm pul, bir joynamoz, bir ton, bir servising bor, yakkalab ko'rib olasan polvon. Yakka qilib atgan dolini bir ton, bir servis, bir joynamozing bor, yakkalab ko'rib olasan. Mahkamlab jo'natirasan polvonjon. Joynamaz ko'rpami? Joynamaz ko'rpami? 200 ming so'm pul, bir ton, bir joynamoz, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Mahkamlab jo'natirasan polvon. Takani bittang olib kel, to'ykashla, zotingni olasan. Sho'x hayda polvonjon. Kalta taylab armanga qolma, qo'lingni ko'tarma. O'zingni otni mehnati kuydirma. Mahkamlab jo'natasan faqat. Qo'yaver, olib kelib bu yoqqa toykasha takani. Mahkamlab jo'natasan. 200 ming so'm pul. Bir ton, bir joynamoz, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvonjon. Muxlislar Husan akamizga bitta qarsak bo'lsin, shu yigit tomonini bersin, kasbkoriga baraka bersin. Mahkamlab jo'nataverasan. Ikkita piyoda bor, takani bitta ular olib kelsin. Mahkamlab jo'natasan polvonjon. 200 ming so'm pul, bir ton, bir joy namoz, bir servising bor, yakkalab qo'yib olasan. Kalta taylab qo'yini ko'tarma, yakka qilib ayirib olasan. Yakka qilib ayirib olasan. 200 ming so'm pul, bir ton, bir servis, bir joy namozing bor, yakkalab ko'rib olasan polvon. 200 ming so'm pul, bir ton, bir joy namoz, bir servising bor. Boy bilib to'ychi polvon sizni Eshonboy chaqiryapti, mehribonlik keling. Assalomu alaykum. Bobur aka zo'rmisiz? Aziz zo'r. Yakka qilib mahkamlab jo'natasan. Mehribonni ko'ringlar. Videoga qaraysan. Oldidagi joyida. Ardan bu. Joydanmi? Devjakka to'p kelmayapti. Devjakka to'p. Hadi ko'tarib qo'yaverasan, qo'yaverasan. Bo'ldi, taylab qo'y polvon. Nima bo'ldi? Ol Mirzayev Saydulla domladan 100 ming so'm pul, bir servis, bir ko'ylak. Boboyor Masrakadan bir ko'rpa 100 ming so'm, 200 ming so'm pul, bir servis, bir ko'ylak, bir ko'rpang bor, yakkalab qo'yib olasan. Yakkalab jo'natib olasan polvon. Yakkalab ko'ratib olasan polvon. Mansur akamizning nomidan bir ko'rpa 100 ming. Mirzayev Saydulla domlamizdan 100 ming so'm pul, bir servis, bir ko'ylak. Jami 200 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servis, bir ko'ylaging bor, yakkalab ko'ratib olasan. Baron. Bundan oldingi zotda Qamashdan Luka savdogarni Baron laqabli oti bilan Abdi polvon yakka qilib ayirib oldi. 200 ming so'm pul, bir ko'ylak, bir ko'rpa, bir servising bor, yakka qilib o'tasan polvon. Mahkamlab yo'nataverasan. Hakam suruvda. Qo'yaverasan polvonga, qo'yaverasan. Bo'ldi, taylab qo'yalım. Kepga zotni 200 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servis, bir ko'ylakdi. Chiroqjon Abdullaxon ot. Dehqonoboddan Hamdam boyni boykasi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin polvonjon. Zotingni ol. Tamam. Ota betagan tayli o'tasiz. Yerdami? Sag'al tartibtayla, otni nariga deb berib polvonjonlar, iltimos, ot taqalib qoladi jarga. Ot taqalib qoladi, nima qilasan o'zingni vaqtingni o'zing olib. Sag'al tartibtaylasin. Bostirsa bo'lgan, taqa yerdami? Ol, O'tkir akamizning nomidan to'y bo'lgan tog'a O'tkir akamizning nomidan 200 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. O'tkir akamizni nomidan 200 ming so'm puling bor. To'y bo'lgan tog'asi. Yakka qilib ayirib olasan polvon. To'y bo'lgan tog'asi O'tkir akamizni nomidan 200 ming so'm puling bor, yakka qilib qo'yib olasan. Moshinga hayda, moshinga hayda polvon. Moshinga haydab olib kel u. Olib kel moshinga. Takani olinglar yigitlar, yig'ishtirib, moshinaga qo'yib qo'yinglar. Ol, 200 ming so'm puling bor O'tkir akamizning nomidan. Mahkamlab jo'nataverasan. 200 ming so'm puling bor, yakka qilib ayirib olasan polvon. Yakka qilib ayirib olasan. Qara taka surda ko'tarildi. Qoldi takam joyida. O'tkir akamizning nomidan 200 ming so'm puling bor. Takam surdovda qarab. Mahkamlab jo'nataverasan polvonjon. O'tkir akamizning nomidan 200 ming so'm puling bor. Yakka qilib ayirib olasan polvon. Qo'yaverasan polvon, qo'yaverasan, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Taylama, taylama. Yakka qilib ayirsang beraman. Qo'yaverasan. Bo'ldi, taylab qo'y. Bo'ldi, taylab qo'y. O'zi nomidan aytilgan 200 ming so'm pulni Tutakdan Xayrulla polvon. Oqsuvdan Ixtiyor Uston Rimbosi bilan yakka Yakka qilib ayirib oldi. O'tkaragan o'zi olasiz pulni. Aylab qo'y. O'tkir aka, qayerdasiz? Zotni bering. Bizda sindosh do'stlaridan, Keldiyor Jonibek ukamizdan 100 ming so'm pul, bir sarkasi bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'ybollarning buvasi San ukamizni do'stlaridan Keldiyor Jonibek ukamizni nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvon. Jonibek ukamizni nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakka qilib ayirib olasan polvon. Jonibek ukamizni nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakka qilib ayirib olasan. Taka surdovda qara ko'tarildi. Qo'yaverasan polvon, qo'yaverasan, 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 qo'yaverasan. Mahkamlab jo'nataverasan. Qo'yaver polvon, qo'yaver. Taylama, taylama, yakka qilmasang bermayman. Qo'yaverasan. Mahkamlab jo'nataverasan. Kel polvon. Jonibek ukamizning nomidan aytilgan 100 ming so'm pul bir botdi polvon. Qishliqdan Ergashboyni Chingizi bilan yakka qilib ayirdi. Polvon omadingni bersin, charchama. Jamshid polvon nomidan bir sarka, to'yga nomidan 150 mahkamlab yo'tasan, ko'tarilib qara. Mahkamlab yo'tasan, polvon takam joyida. Jamshid polvonning nomidan qo'yaverasan polvonga, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Boltaylab qo'y. Bostir, joyiga sarka, to'y egalari nomidan aytilgan 150 ming so'm pulda jammi savdogar oti bilan Shag'i polvon yakka qilib ayirdi. Shag'i omadini bersin. Sharrasi bilan jammi savdogarni. Zotini olasiz. Jammaga tabriklaymiz. Quduqsaralik Tilov Baxtar akamizning nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpang bor, yakka qilib ayirib olasan. Tilov Baxtar akamizning nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpang bor, yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Jo'natasan polvonjon, yakka qilib Shag'i polvondan qilib ayirib olasan. Qo'yaverasan, qo'yaverasan, mahkamlaysan. Baxtiyor akamizning nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpang bor, yakka qilib ayirib olasan polvon. Kel polvon zotingni. Bostir. Bostirib tur. Polvon kel, zotingni o'zing tanishtirib. Bitta. Bostirib tur. Kel polvon o'zingni tanishtirib zotingni. Bostir, taka yerdami? Ahmad domillamiz shogirdlar 78 yigitlar nomidan 1 ton 250 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yib olasan. Yakka qilib ayirib olasan. Mahkamlab jo'nataverasan, mahkamlab jo'nataverasan, mahkamlaysan. Mahkamlaysan polvonjon, qo'yaverasan, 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 qo'yaverasan. Boltaylab qo'y olar, boltaylab qo'y. Молодец! Otangga rahmat polvonjon. Tilov Baxtiyor akamizning nomidan aytilgan 200 ming so'm pul, bir ko'rpani Yortepadan Quvonch polvon, ot Pastoldan Abduvaliman do'stim bilan yetkazib berdi. Mana chiptasi olasizlar. Hozir Ahmad aka domlamiz shogird 78 yillar nomidan aytilgan 250 ming so'm pul bir tonda. Bekto'pdan Vali polvon ot o'zimizda Yakkarchadan Murod bobomizni qara ko'zi bilan yakka qilib ayirdi. Polvonga ham otgan bir qarsak bo'lsin muxlislar. Omadini bersin polvon. Kim ayirdi Baxtiyor aka? Berdi qo'cha Ko'rpas bersin. Ko'rpa o'ziga men Baxtiyor ko'rpa olib kelaman. Taka yergami? Taylab qo'y, taylab qo'y. Taylab qo'y. Baxtiyor aka, berdingizmi? Bostirishlarga aytaman, bostir chavon. Akamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir tun, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab qo'yib olasan. To'ybonlarning bobosi Rahmat akamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir tun, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvon. 78-yigitlar. Zotni berdilarizmi? Berdi, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat akamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir tun, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvon. Toykacha takani olib kel, zotingni olasan. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Insofga qo'ling och diyoriga. Takam ko'tarildi qara, mahkamlab jo'nataverasan. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Yakka qilib ayirib olasan. Mahkamlab jo'nat. Mahkamlab. Kepul. Zotiyat akani. Hozirgi Rahmat akamizning nomidan aytilgan 200 ming so'm pul, bir ton, bir ko'rpa, bir servisda. Galabuloqdan Olim polvon. Abdalim buvani samani bilan yakka qilib ayirdi. Poyga joyiga olib kel, poyga joyiga. Pullarni ko'rpa bo'lasiz polvonjon. Nariyoqqa tatma. Taylang bo'l, bostir chavon. Bostir. To'y egalari nomidan bir ton 150 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yib olasan. To'y egasi nomidan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir to'ning bor, yakkalab ko'ratasan polvon. Qo'yaverasan Jasurjon, qo'yaverasan. Qo'yaverasan, mahkamlab jo'yaverasan. Qo'yaverasan. Bo'l, taylab qo'y, taylab qo'y bo'ldi. Bo'l, taylab qo'y sharga. Poyga bir ko'rpa, bir ton 150 ming so'm pulda. O'zimizni Bekto'pdan Jasur polvon. Ot o'zimizda O'rtadaradan Davlat ukamizni jangchisi bilan yakka qilib ayirdi. Omadini bersin polvondan, bir qarsak bo'lsin. Zotini olasizlar, mana chiptasi. Jasurjon zotingni olasan. To'y bolalar tog'a Sheruz ukamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpa. To'y bolalar momosan, momo tuguni bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y bolalar tog'asi Sheruz ukamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpa. Momasining nomidan katta momo tuguni bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y bolalar tog'asi Sheruz ukamizni nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpa. Momasining nomidan katta momo tuguni. Mahkamlab jo'nataverasan. Bo'ldi, taylab qo'y. Kel polvon zotingni. Bostir o'sha yerga aytaman, bostir. Hozirgi to'y bolalarim tog'asi nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpani momo tugunda. Kitob o'rnatilgan Javohir polvon katta toldan Shodmonboyni o'zgani bilan yakka qilib ayirdi. Bostirib tur chavog'an. O'zgarishi bilan. Bir ko'rpa, bir adiyaling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Qo'rg'oncha mahallarining yigitlari nomidan 250 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir adiyaling bor, yakkalab ko'rsatib olasan polvon. 250 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir adyaling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Mahkamlab jo'natasan polvon. Qo'yaverasan, mahkamlab jo'natasan polvonjon. Qo'yaverasan, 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 qo'yaverasan poyga joyiga. Bo'ldi, taylab qo'y. Bo'ldi, taylab qo'y. Bo'ldi, taylab qo'y. Seniki halol, bo'ldi, urinayotma. Seniki halol. Spokon taylab tushiruv. To'ybonlar mahalla yigitlari nomidan aytilgan 250 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir adyalda. Chiroq Ko'kdaladan Abdulla polvon, ot Dehqonoboddan Hamdon boyni boykasi bilan yakka qilib berdi. Omadingni bersin polvonjon. Mana mahalla yigitlar olasiz akajon. Taka yerdan ol, o'sha mashhur degan polvon nomidan bir sarka 150 ming so'm pul bor to'ygalar nomidan. Egan polvoni nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 150 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yib olasan. Yigitlar, bir polvonni ham tushganiga topganlar beringlar. Sherali o'rmoni hamchisi. Ol 150 ming so'm pul to'y egalari nomidan, Egan polvon nomidan bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Mahkamlab chiroyli bayrasan mana shu Abdulla polvonlarday. Bir sarka 150 ming so'm puling bor polvonjon. Yakka qilib ayirib olasan. Mahkamlaysan polvonjon. Yakka qilib ayirib olasan. Mahkamlab ayirib olasan polvonjon. Takam surdovda qo'yaverasan. Taka qoldi joyida. Yakka qilib ayirib olasan. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Dilshod polvon, qo'lingni ochib ket. Dilshod. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Bir sarka 150 mahkamlab jo'nataverasan, mahkamlaysan, qo'yaverasan. Qoldi taka joyida. Qoldi. 150 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirib olasan. Dilshod polvon, qo'lni ochib keting, keling. Mahkamlab jo'natasan polvon. Takam surdovda. Mahkamlab jo'natasan. Qo'yaverasan, qo'yaverasan. Yakka qilib ayirasan polvon. Takam surdovda komon oldigu. Mahkamlab jo'natasan. Mahkamlab jo'natasan. Qoldi taka joyida. Qoldi takam joyida. Qara taka surdovda mahkamlab jo'nataverasan. Qo'yaverasan polvonjon. Komon oldigu o'tu. Mahkamlab jo'natasan. Mahkamlab jo'natasan. Alisher Umarov, ke, sen so'rayapti yigitlar. Mahkamlab jo'nataverasan. Yakka qilib ayirib olasan. Kamol oldi o'tib ketaver. Mahkamlaysan. Taka tushib qolsa, savr qilib kelasan Kamol. Mahkamlab jo'natasan. Qo'yaverasan yakka qilib. Alisher. Poyga joyiga qo'y, poyga joyiga qo'y. Qo'ling ko'tar. Ke polvonni, ke. Hozirgi Eganboy nomidan aytilgan bir sarka to'ygalar nomidan 150 ming so'm pul. Shahardan Shahzod polvon, ot Obravondan Farg'at akani Medvedi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin polvonjon. Hozirgi Eganboy nomidan aytilgan bir sarka to'ygalar nomidan aytilgan 150 ming so'm pulda shahardan Shahzod polvon, ot Abravondan Farhad akani Medvedi bilan yakka qilib berdi. Omadingni bersin polvon. Hasan ukamizdan 100 ming so'm, 1000 rubl, bir tin, bir ko'rpa, bir telefoning bor. Kamol akamizning nomidan 100 ming so'm pul, 1000 rubl, 100 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir ton, bir telefoning bor, yakkalab ko'ratib olasan polvon. To'y bolalarining buvasi Husan akamizning nomidan 1000 rubl. Makkamlar jo'natasan polvon. Makkamlar bol tayyorlab qo'y. Bolni tayyorlab qo'y. Kel polvon. Bostir. Bostir. Pastak takan olib keldiringlar. Hozirgi Azimov Hasan ukamizning nomidan 1000 rubl, bir ton, bir ko'rpa, bir tepoldi. Kamol akamizning nomidan 100 ming so'm, jami 1000 rubl, 100 ming, bir ko'rpa, bir ton, bir tepoldi. Yortepadan Boyka polvon, ot. Yortepadan Safar aka uchar bilan yakka qilib oldi. Omadingni bersin polvonjon. Bostir. Husan akamizni bojalar nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Husan akamizni bojalari nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakka qilib olasan polvonjon. Husan akamizni nomi, bojalari nomidan bir sarka, 100 ming so'm puling bor, yakka qilib olasan. Jo'natasan polvonjon. 100 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib olasan polvon. Yakka qilib olasan polvonjon. Bojalarim nomidan 100 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib olasan polvon. Bor, yakkalab ko'ratib olasan polvon. Yakka qilib ko'ratib olasan polvon. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Bir sarka 100 ming so'm puling bor. Makamlab urasan, takam surdovdan qo'yaverasan. Qo'yaverasan polvonjon, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Qoldi taka joyida. Makamlab jo'nataverasan polvon. 100 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirasan, takam surdovdan qo'yaverasan, makamlab jo'natasan. 100 ming so'm pul, bir sarkang bor bojalar nomidan. Yakkalab, yakka qilib ayirmasang bermayman. Oldiga o'tgan bor, yakka qilib qo'yaverasan polvon, qo'yaverasan. Polni tayyorlab qo'y, kel. Takam tushur. Aytilgan bir sarka 100 ming so'm pulni yakka bog'dan Bobur polvon. Huzardan Ilhomboyni Mustangi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin Bobur. Mana mashindan olasan, zotingni bu akadan olasan. Taka yerdami? Ol, Muhammadiyev Kamol ukamizning nomidan 400 ming so'm pul, bir ko'rpang bor, yakkalab ko'ratib olasan. O'sha mashhur erkato'ri 5 qashqa otlarni choptirgan Kamol ukamizning nomidan 400 ming so'm pul, bir ko'rpang bor, yakkalab ko'ratib olasan. Takani olib keldiringlar, piyodalar kichkina takani. Kamol ukamizning nomidan 400 ming so'm pul, Bir ko'rpang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Yakka berasan palonjon. 400 ming so'm qo'yaverasan polvon. Takam surdovda. Yakka qilmasang bermayman polvon. Yakka qilmayverasan polvonjon. Ko'rasan, mahkam qo'yaver. Bo'ldi, otangga rahmat taylab qo'y. Bo'ldi keyin. O'zi nomidan aytilgan 400 ming bir ko'rpani. Qamashdan Ag'i polvon, ot Obravondan Vayt akamizni Sezar bilan yakka qilib berdi. Vayt aka tabriklaymiz. Kamol ukamdan olasiz zotini, Kamolni o'ziga. Berdimi? Bo'ldi, bo'ldi. Berdingmi Kamol? Ko'rpasini ham berdingmi? Ko'rpasi ham mashinga ham olagan Vayt aka. Taka yerdami? Old to'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. O, piyoda kashla bu toykashga uzatib shu takani, zotini oladi bu yoqqa. Iltimos senlardan. Qara taka surdovdan. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Piyodalar, o, toykashla xalaqit qilma, iltimos senlardan takalab kelsin bu yoqqa. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Makamlab jo'natasan. Bo'ldi, taylab qo'y polvon. Bo'ldi, bo'ldi. Odamlar chiqaydi. Takani past tart. Pastga tart piyoda. Havorga, yuqori, bu yoqqa, bu yoqqa, balandga, baland. Bir sarka 200 ming. Qamashi qishliqdan Botti polvon. Katta Arabdan Turdiboyni Qoraboyni bilan yakka qilib ayirdi. Omadini bersin, mana chiptani olasan, mashinani olasan sarkani. Bostir chavog'an. Taka yerdami? Bundan 150 ming so'm pul, bir ton, bir adiyaling bor, yakkalab qo'yib olasan. To'y egalari nomidan poyga joyiga olib kel polvon, poyga joyiga olib kel takani, poyga joyiga olib kel. Xalaqit qilma, xalaqit qilma to'ykashlar. To'y egalari nomidan taylab qo'y bo'ldi. Sog'ib shu taylab qo'y. Zotingni olib kel, sog'ib ket mashina. Taka tar yuqori jat tay. Piyoda. Takani berma. To'y egalari nomidan bir ton, bir adiyal 150 ming so'm puling bor. Yakka qilib ayirib olasan. To'y egalari nomidan. Husan, Sohib qo'noqchi, Sohib o't. Sohib, mashina uzatib yuboringlar. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, bir ton, bir adiyaling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Qo'yaverasan, qo'yaverasan bola. Yakka qilib ko'rsatasan. Yakka qilib ayirasan. Ke polvon zotingni. Nomidan aytilgan bir ton, bir adel 150 ming so'm pulni Ko'kdaladan, Chiroqchidan Abdulla polvon, ot Dehqonoboddan Hamdamboyni boykasi bilan yakka qilib berdi. Omadingni bersin polvon. Pastroqqa tartinglar, havola qil. Pastroqqa tart. Jamshid polvoni nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 150 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Bektobdan Jamshid polvoni nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 150 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul. Jamshid polvon nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan 150 ming poyga joyiga haydab kel. Polvon takani poyga joyiga olib kel. Piyodalar takani bermanglar, bostirib olinglar. 150 ming so'm berma. Piyodalar takani berma, bo'ldi, bostir. 150 ming so'm pul, Jamshid polvon nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Bo'ldi, taylab qo'y polvon. Taylab qo'y, bo'ldi. Piyodalar, takani ol. Kel, polvon. Hozirgi Jamshid polvonning nomidan aytilgan bir sarka to'ygilar nomidan aytilgan 150 ming so'm pulda. Yortepadan Nazar polvon. Qishloqdan Bahrom akani Real bilan yakka qilib ayirdi. 18 otdan. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan bir ko'rpa, bir servis, 150 ming so'm puling bor. Komol bu yoqqa, poyga joyiga, Komol, poyga joyiga olib kel, poyga joyiga olib kel. Bo'ldi, piyodalar takar ol. 50 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor to'y egalari nomidan. Takani bermaydi piyodalar. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul bor. Bir ko'rpa, bir servis, yakka jo'natib olasan. Takam surdovda. Mahkamlab jo'natasan polvon. Takam surdovda. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvonjon. Qoldi taka joyida. Piyodalar takani yig'ishtirib ol. Bo'ldi, ket polvon. Qo'y, poyga joyiga qo'y polvonjon. Poyga joyiga qo'y, qo'yaver, qo'yaver. Bo'ldi, taylab qo'y. Bo'ldi. Otangga rahmat. Bo'ldi polvon, taylab qo'y. Ey rahmat senga. To'y egalari nomidan aytilgan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servisda shahardan Shahzod polvon. Polvon Nagahandan Alisher akaning G'anish ekan malish ikkisi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin polvonjon. Mana chiptani. Takani taylab qo'y. Ahmad buva rahmat. Ahmad buvamizni do'sti Rahmatni Ziyod Panji buvaning bolalari nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Ahmad buvamizni do'sti Rahmatli Ziyod Panji buvamizni o'g'illari nomidan 200 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab qo'yasan. Qo'yaverasan. Qo'yaverasan. Qo'yaverasan, bo'ldi, taylab qo'y. Bur bu yoqqa endi. Bur bu yoqqa taylamading Jasur. Bur poyga joyiga bur yo'q. Bur aylantirib kelaver. Bo'ldi, taylab qo'y. Bostirish joyiga. Hozirgi Panji bobomizning bolalari nomidan aytilgan 200 ming so'm pul, bir servis, bir ko'rpani o'zimizni Bektobdan Jasur polvon ot Rustam bobomizni Rimbosi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin Jasurjon. Kim oladi zotini? Nomidan 150 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Begistaga zotni bering. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Jasur polvon yer, Jasur. Agar biron kilo go'sht qo'yib bersangiz ham bo'ladi Jasurga. Mahkamlab jo'nataverasan polvon. Mahkamlaysan, mahkamlaysan. Bo'l, taylab qo'y Bobur. Taylab qo'y, bo'ldi. Hozirgi to'y egalari nomidan aytilgan 150 ming so'm pul, bir sarkani Daryodan Bobur polvon ot yakka bo'ldi Shaman Qirg'izdan Odil akani Mustangi bilan yakka qilib ayirdi. Ma polvon. Bitta Boburjon omadingni bersin. Taka yerdami? To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servising bor. Yakka qilib ayira olasan polvon. Yana takani yig'ishtiroylar, yuqoridagi takani. Yig'latma buni, ey. To'y egalari nomidan yakka qilib berasan. Ko'rinsin, ko'rinsin polvon. Nima qilasan, Bo'ldi deb qo'ying. Havorroqqa tartuv, takar, havorroqqa. Pastga buriyo, polvon. Piyodalash, takar past tartib yoringlar. Tart havorga tartib. To'y egalari nomidan aytilgan bir ko'rpa bir servis 150 pulda. Chiroqchidan Abdullaxon polvon. Ot Deqonoboddan Hamdam boyni boykasi bilan yakka qilgan. Shu polvonga ham otgan bir qarsak bo'lsa, muxlislar. Polvon omadingni bersin, charchama. Mana akajon chiptani olib. Ol Bektovdan Mirzayev Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan, piyoda. Takani bermagin. Yakka qilib olasan polvonjon. Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor, yakka qilib olasan, mahkamlab jo'natib yubor. Qo'yur. Qoldi taka joyida. Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor. Jasirjon mahkamlab jo'nat. 400 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvonjon. Qo'yaverasan, takam surdovda, qo'yaverasan, mahkamlab jo'nat. Qoldi taka joyida. 400 ming so'm puling bor, yakka qilib ayirasan polvon. Nima bu? Mahkamlab jo'natasan. Siraj polvonning nomidan 400 ming so'm puling bor. Moshinga hayda polvon, moshinga hayda, moshinga hayda. Yakka qilib ayirasan polvonjon. Qoldi taka joyida. Qo'yaverasan, mahkamlab qo'yaverasan, mahkamlab qo'yaverasan. Bo'ldi, taylab qo'y. Hozirgi Siraj polvonning nomidan aytilgan 400 ming so'm pulni Yortepadan Siraj polvon. Ot Nagahondan Sanjar akamizni Taysin laqabi bilan yakka qilib ayirdi. Polvon omadini bersin, charchama. Bir adyal, bir servising bor, yakkalab qo'yib olasan. To'y egalari nomidan bir adyal, bir servis 150 ming so'm puling bor. Aytaray. Men chapa turma aytaray. Bitta qaysi biri? Ol 150 ming so'm pul. Bir ko'rpa, bir servising bor. Kel polvonjon zotingni. Shtakan olib kelib piyodalar, shtakan bu yoqqa yig'ib kelinglar. Bir ko'rpa, bir servisda Yortepadan Otamurod polvon. Qiziltepada Andiraboyni bog' shamoli bilan yakka qilib ayirdi. Polvon tayyorlab qo'ydi. Yangi xarid. Otamurodga zotingni polvon. Bostir, bostir zot aytaman. Olasiz polvon mana. Omadingizni bersin polvonjon. Bu yerdan chiqasan. Bostir. Bostir. Takayomidan bir sarka to'y egalari nomidan 200 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Ey Jamshid polvonga bitta qarsak bo'lsin ey. Rahmat shu yigitga omadini bersin. 200 ming so'm pul to'y egalari nomidan. Jamshid polvon nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Nimaga? Manaqdan kel. 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Aka, men bu yoqda. Nimaga? Nima? Yakka qilib aylasan, mahkam, taka surdovda. Mahkam ulaverasan. Qoldi takam joyida. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul. Jamshid polvonni nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib aylaverasan polvon. O bir sarka 200 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yatib olasan. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. 200 ming so'm pul, bir sarkang bor. Yakka qilib ayirib olasan polvonjon. Mahkamlab jo'natib olasan takam surdovda. Yakkalaysan. Yakkalaysan Kamololdi. Mahkamlab jo'natasan. Qo'yaverasan. Yakka qilib ayirmasang bermayman. Yakka qilasan. Qo'yaverasan polvonjon, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Qo'yaverasan, mahkamlaysan. Qo'yaverasan, mahkamlaysan, mahkamlaysan. Qo'yaverasan, qo'yaverasan. Voh, bo'ldi, taylab qo'y, taylab qo'y bo'ldi. Bittasi ildirib yuboringlar. Piyodalarni, otbozlarni. Jamshid polvonning nomidan aytilgan bir sarka to'ygilar nomidan aytilgan 200 ming so'm pulda Yortepadan Boyka polvon. Boyka ot kimniki? Qamashdan Boynazar Hojiboni tankasi bilan yakka qilib, tampasi bilan yakka qilib berdi. Zotda olasiz. Mana bittasi. Taka yerdami ko'ma? Ol, taka yerdami? Jasur polvonni nomidan 500 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yatasan. O'zimizni Jasur polvonni nomidan 500 000 so'm puling bor. Yakka qilib qo'yatasan. Jasur polvonni nomidan 500 000 so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Bo'ldi, taylab qo'y. Otangga rahmat, kez otingni. Jasur polvonning nomidan aytilgan 500 000 so'm pulda Qamashidan Oxun polvon. O'zi ot o'zimizni o'rta daradan Rasul bobomizni chin to'riz bilan yakka qilib ayirdi. Otga ham polvonga ham bir qarsoq bo'lsin. Omadingiz bersin polvonjon. Mana zotini olasan Jo'xan, ma. Nega? Bostir. Ol to'y egalari nomidan 150 ming so'm pul, Egan polvonning nomidan bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. To'y egalari nomidan 150 ming so'm pul. Egan polvon nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Egan polvonning nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 150 ming so'm puling bor. Yakka qilib ayirib olasan polvon. Yakka qilib ayirib olasan polvon. To'y Yakka qilib aylasan polvonjon, takam surdovdan mahkamlab jo'natib yuborasan. Mahkamlaysan Kamololdi. Yakka qilib ayirib olasan polvon. Qo'yaverasan, qo'yaverasan, qo'yaverasan. Ke polvon. Egan polvon nomidan aytilgan bir sarka, to'y egalari nomidan aytilgan 150 ming so'm pulda Tersahardan. Tersahardan Bekzod Chavon. Ot o'zimizni o'rtalaridan Marqa buvamizda erka to'g'risi bilan yakka qilayapti. Omadingiz bersin, polvonjon. Pulini berasiz, ularni mashinadan olasiz. Bostir, Chavon. Taka yerdami? Bostir. Sindoshlar nomidan 400 ming so'm pul, bir to'ring bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Sindoshlar nomidan 400 ming so'm pul, bir to'ning bor, yakka qilib ayirib olasan, polvonjon. Sindoshlar nomidan 400 ming so'm pul, bir to'ning bor. Ol 500 ming so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Husan ukamizning nomi, sindoshlar nomidan 500 ming so'm pul, bir to'ning bor, yakka qilib ayirib olasan. Ol 600 ming so'm puling bor. 92 ukalarimizga bir qarsak bo'lsin, muxlislar. Ol 600 ming so'm pul, bir to'ning bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Mahkamlab jo'natasan. Sinfdoshlar nomidan 600 ming so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Yakka qilib ko'rsatib olasan, polvonjon. Mahkamlab jo'natasan. Sinfdoshlar nomidan 600 ming so'm pul, bir ko'rpang bor. Yakka qilib ko'rinmasa bermayman, takam qoldi joyida. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Ko'rindi, oldim. Bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Ol poyga joyiga olib kelasan, 700 ming so'm puling bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Poyga joyiga olib kelasan, sinfdoshlar nomidan 700 ming so'm puling bor. Yakka qilib ko'rsatib olasan. Poyga joyiga olib kelasan, 700 ming pul olasan. Qo'yaverasan polvon, qo'yaverasan, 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 qo'yaverasan. Bo'ldi, otangga rahmat, taylab qo'y. Rahmat senga, молодец. Polvonjonki. Bu yoqdangi polvon, mana bu yerdan yuqoridangi. Aka, tabriklaymiz. Sinfdoshlar nomidan aytilgan 700 ming so'm pul bir tonda. Qamashidan Axi polvon, ot o'zimizda, Suyum buvamizda chin to'risi bilan yakka qilib ayirdi. Omadini bersin polvonni ham, otdan bir qarsak bo'lsin. Bostirib tur polvon, bostirib tur. Egalari nomidan. To'y egalari nomidan bir ko'rpa, bir sevri 150 ming so'm puling bor, yakkalab qo'yib olasan. Uloqqa solma. To'y egalari nomidan bol taylab qo'y polvon. Pastga tart, havorga tart. Havorga tart. 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servis. Pastga tart, havorga bo'ldi, bostir. Mana hozirgi to'y egalari nomidan aytilgan 150 ming so'm pul, bir ko'rpa, bir servisda. Kalilindan Abror polvon, ot Obravondan Normat domlalarni shamolchasi bilan yakka qilib ayirdi. Omadingni bersin polvon. Mana chiptasini olasan, zotni olasan. Bostirib tur. Hurmatli mehmonlar, mana shu Ahmad buvamizga, Husan akamizga kattadan katta rahmat. Mana shu elga darsagan yozib bugun mana shu ko'pkari beryapti. Shu yigitni umriga umr, rizqiga rizq, farzandiga farzand qo'shsin. Buvamizni ham ishini omadi bersin, kasbkorimizga baraka bersin. Mana ko'pkarimiz ham bir ajoyib chiroyli takan taylab qo'ygan. Aytayam ba takan yigit qo'ymasang. Shu yigitlarni Alloh omadini bersin. Nasib bo'lsa to'y bo'ladigan yigitlar eliga, xalqiga, ota-onasiga xizmat qiladigan bir ajoyib inson bo'lsin. Polvon bo'lsin. Doim nima qilsa shu O'zbekistonni koriga yaraydigan bir ajoyib inson bo'lsin. To'ylari davomli bo'lsin. Hammani shunday to'ylarga yetkaz. Amin. Allohu akbar. Bostir. Jamshid polvon nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 200 ming so'm olib kelasan poyga joyiga. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvonjon. Alisher polvon to'yvara Galabuloqqa. Hammalarini taklif qilyapti. Jamshid polvonni nomidan bir sarka, to'y egalari nomidan 200 ming so'm puling bor, yakkalab ko'ratib olasan. Yakka qilib ko'rsatib olib kelasan polvonjon. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, Jamshid polvon nomidan bir sarka. Jonibek, men olib kel. Jonibek, men olimga bir kelsin. To'y egalari nomidan 200 ming so'm pul, Jamshid polvon nomidan bir sarkang bor. Yakka qilib ayrab kelasan polvon. Ol 200 ming so'm pul, bir sarkang bor, yakkalab ko'rsatib olasan. Yakka qilib ko'rsatib olasan polvon. Poyga joyiga burib ketakani. Poyga joyiga olib kel, qo'yaver bu yoqqa. Qo'yaver, qo'yaver. Qo'yaver, seniki halal. Poyga joyiga olib kelasanmi? Seniki halal, kelaver, qo'yaver. Xalaqit qilma. Bo'ldi, taylab qo'y. Otangga rahmat. Kel polvon, o'zingni tanishtirib, zotingga ol. Aka javob berdim. Hozirgi to'y egalari nomidan aytilgan 200 ming so'm pul, Jamshid polvon nomidan aytilgan bir sarkani Qamashdan Eshtov polvon ot Ergash buvani Chingizi bilan yakka qilib ayirdi. Omadini bersin. Hammani shunday to'y-to'yga yetkazsin. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman.